Assalomu alaykum. BBC O'zbek barnomasi huzuringizda BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Tolibon ozod etilmagan mahbuslari borligi da'vosi bilan chiqargan hukumat shartlar barchasi bajarilganini ta'kidlaydi. Sulh jarayoni qaysi nuqtada? Urpadagi eng yirik qochqinlar jamlog'ida ikkinchi yong'in. Jamloq kuyib kul bo'lgan afg'onlar dohil yuzlab muhojirlar boshpanasiz qolishgan. O'zbeklarning sevimli taomi birinchining asl navlari yo'qolib ketish xavfi ostida. Endi ularni kelajak avlod uchun asrab qolish qanchalar imkonli? Tolibon afg'on hukumati hamon 60 nafar mahbusini ozod qilmaganini aytmoqda. Hukumat esa so'ralgan 5000 dan ortiq asir allaqachon qo'yib yuborilganini, sulh muzokaralari yo'lida hech bir to'siq qolmaganini ta'kidlaydi. Ayni paytda esa Afg'oniston bo'ylab noqarorliklar davom etmoqda. Biz siyosiy tahlilchi Mavlaviy Xadir Uchqundan ikki tomon orasidagi qarama-qarshi iddaolar tinchlik jarayoni uchun nimani anglatadi deb so'radik. Men gumon qilamanki, toliblarni bu bahonagirligi necha lihozdan qobil bas. Bir tashuki toliblar agar bahonagirligini ko'paltirsa, shu ma'nosini beradiki, toliblar aslan bir ro'yali siyosiga bovari yo'q. Sulh subot Afg'onistonga bir guftugu tariq bilan, muzokara tariq bilan bo'lishlikka aslan mu'taqid emas, buni bildiradi bir masala. Masalai duvom ruhiyai jang talabiy toliblarni bildiradi. Bu ko'rsatadi kimki, toliblar hanuz shunga bovari borki, tariqi jang boyasi piruz bo'lsa, masalai siyumiki berga matra bo'ladi. Agar toliblar bahonagirligiga idoma bersa va muzokaratni shuru qilmasa, e'timod mardum Afg'oniston nisbat be toliblar koyish paydo qiladi, kam bo'ladi. Va bu bahonagirlik در واقع بر مقابل اراده سیاسی قاطبه ملت مردم افغانستان محسوب بولده و مردم وقتی که پروسه سلطان مایوس بولسه و طالبلر با بو بهانه‌گیرلیگی که گویا تماما به اصطلاح موانی ارتدن کوتارلگن چالشلر ارتدن کوتارلگن زمینه مذاکرات برابر بولگن و همه مردم به اصطلاح خوشبین شویده که مذاکرات شروع بولسه اگر بو مسئله پروسه سلطان مذاکرات بین الافغانیدن ملت مایوس بلسه او صورت که بزرگ دلمیز که مردم برخلاف اراده جمعی مردم افغانستان بر تصمیم آلگن و طالبلرگه منگمون قلمان فرجامه یا عاقبته یخش اکی میده در حالی که بلر خوخلیده افغانستان و چون بزرگ به اصلاح بشمزیده دوباره مذاکره منم که بلترمگانه معنیسی شو که بزرگ ورشمز با خشونت جنگمزگه ایدامه بیرمز دیگن گپ معنایشو که مردم افغانستانده ولدرگنگه ایدامه بیرمز دیگن گپ بقالده و بو نهایت تأسف بار برگپ شو چانسه که برای پیرن کلگن بر اجماع ملی نسبی بار بر اجماع منطقهی نسبتاً بار که همه کشورهای منطقه هم علاقه مندشو که پروسه سلح افغانستان از طریق مذاکره باید پیش کیتسه و کشورهای منطقه و کشورهای فرا منطقه اکثرا حمایت کردن پروسه سلطان اگر گیرم طالبلر به آنگلگینی اضافه قلب ورشنی شدت برسه معنیسی شو بولده که بو بر موقعی یا بر چانسی که به خاطر تامین سل و ثبات ارتگه کلیکن بولسه بو چانسته که ارتدن کیک زده Yangi usuldagi suiqasd hujumlari siyosatchilar va inson haqlari faollari orasida bahsu munozaralarni uyg'otgan. Hujumlarda taniqli ayollar ham nishonga olingan va bu holat sulh muzokaralari natijadan sida haqida xavotirlarni keltirib chiqargan. Faollar mamlakatda ayollar haqlari bo'yicha erishilgan muvaffaqiyatlar chippakka chiqishi ehtimoldan ogohlantirishmoqda. Sabo sar filmlarda jinoyatchilikka qarshi kurashayotgan rollarni o'ynardi. Hayotda ham polis safida ishlab qonunbuzarlikka qarshi kurashardi. An'anador bir mamlakatda ayol sifatida u ba'zi an'analarni buzishga harakat qildi. Ammo ishga ketayotgan vaqti o'qqa tutildi va hozir kasalxonada davolanmoqda.
باز دمو وقتی که من رسیدم حجوم صادر بولگان جایگا یوگرب باردم اونون دیوارگا سویانب ترگانی کردم او شهرده قرالنگان شخصلرگا قرش ترگانیکن من اویرگا اتب بارگنم چه حجومچیلر قاچیب گیتگندی من خاتنمنی کسلخانه گالب باردم یرک خودکشلیک حجوملری کابولده منتظم فاجعه گایلنگن اما طالبلر شو یل باشده امریکا بلن شرطنامه امزالگاندن بیره هیچ بولمگنده پایتخت کابولده حجوملر کمیگنده لیکن بو قانتوکشلر تاختگانینه انگلت میده سونگ هفتالرده شهرده حکومت طرفدارلاری یا که لیبرال شخصیتلرگه قرشی کوپلب سویقست حرکتلاری بولو بودده اولنینگ اکثریت خود هنر پیش از سحر سباسینگر ایاللر ایده فوزیه کوفی تنقلی سیاستچی و طالبان بلن مذاکرالر آلو باروچی حیاتنینگ اوزودر او اتکنایدگی حجومدن آمان قالده طالبان حجوم مسئولیتن اینکار قالده اما حجوملر مهم مذاکرالر یقنلشگنده کچلی آوازن باسترشگه ارونشدک کرنده اوز قرشلرمنه ایفاده ایتش و منین کملیگم نظرده تطلسه بو گبه حجوملر منگه تاثر قلمیده دی بایلیم اصلا ده خلقنین منین یانمده ترگنن کورش منگه کپراق کچ بغشلیده سویقس حجوملرده ایرککلر هم نشانگه آلنگن کیچه جمهور رئیسنینگ برینچی معاون کاروانی یقنده بم پارتلده هیچ کم پارتلش مسئولیتنی اوز بوینده آلمده لیکن ایاللرگه قرشی قلنگن حجوملر افغان ایاللری کلجگی بارسده تشویشلن آشرمقده اوچ فرزندنینگ آنسه رازیه اون یلدن بیره نانوایلیک قلده طالبان حکومرالیگی دورده ایاللرگه اشلشگه رخصت بیرلمسته بوچکلاو حاضرده گروهنین رسمی سیاستی ایمست. لیکن رازیه سنگره کبچلیک تنچلیک مذاکرالاره ایال حقوقلاره اوچون آرقاگه قیتش ممکن دیگن خواترده. اگر طالبلار قدرت که کلسه من بو ایشمنی قلا آلمم یقم بلمیمن. ویده کب معمالارم بار. آنم کسل دوالش که قادر ایمستمیز. اگر من ایشلمسم آیلمنی کم باقده؟ بو شهر جدا کوب آغرقلنه باشتن کچرگن. تینچلیک اوچن امید بار. اما قرقو و ناانقلیک هم موجود. ازلر سلخ سلخ جریاندن قنچلر امیدوار سیز. بزگه فکر و ملاحظه‌لرینگیزنه فیسبوک دگی صفحمز آرقالی یولینگ برنامه لرمزنه طولق شکلده یوتیوب دگی کانالمزده هم تاماشا قلاله سیز. سیز لندندن بی بی سی برنامه سن تماشا قلمختسیز کنین باشق خبرلاره. امریکانین غربی ساحلده یرک یانغن دوام اتماخده. یوزلب اویلر ویران بولگن. مینیلب اوت اوچر اوچلر یانغن باسترشگی جلب قلنگن. سان فرانسیسکو دن یانغندن کچیوتگن. اوچ کشی قربان بولگن. جمع قربانلر سانه 11 کشی ایکن ایتلده. Olmondan kelayotgan xabarlarga ko'ra Rossiyaning zaharlangan muxolifat faoli hushiga kelgan va so'zlashishni boshlagan. Janob Navalniy uchoqda og'rib qolgandan keyin davolanish uchun Olmonga olib ketilgandi. Olmon hukumatiga ko'ra uni asabni falashlovchi novichok moddasi bilan zaharlashgan. Rossiya bu ayblovlarni rad etib noroziligini bildirgan. Yangi nashr etilgan kitobda aytilishicha Amerika jamhur raisi Donald Trump COVID-19 mamlakatga kirib kelishidan oldin uning oddiy grippdan ko'ra xatarliroq ekanini bilgan. Amerikaning taniqli xabarnigorlaridan biri Trump bilan desembrdan julay oyiga qadar 18 marta suhbat qilgan. Jamhur rais Trump jamiyatda vahima uyg'otishini istamaganini aytgan. Joriy hafta Yevropadagi eng yirik qochqinlar jamlog'iga o'tib ketar ekan, yuzlab afg'onlar, suriyalik va iroqliklar boshpanasiz qolishgan. Kelib chiqqan ikkinchi yong'in esa 12 ming qochqinning yagona boshpanasi bo'lgan jamloqni butkul kuydirib kul qilgan. Yunon hukumatı ahvolni muhokama qilmoqda va favqulodda vaziyat e'lon qilinishi kutiladi. Yuzlab ota-onasiz bolalar Yong'in vayron etgan Lesbos orolidagi jamloqdan Yunoniston asosiy hududiga yo'l oldilar. Yangi yong'inlar qochqinlar jamlog'ining qolganini ham vayron qildi. Yunon hukumatiga ko'ra, aslida jamloqqa o't qo'yilgan. Bu bilan 35 kishida korona aniqlanganiga norozilik bildirilgan.
kuchli shamol 13 ming erkak va ayol va bolalarga boshpana bo'lgan. Biroq tiqilinchda joylashgan chodirlar alanga olishga tayyor bo'lgan jamloqni olov ichida qoldirdi. Yevropaning eng yirik qochqinlar jamlog'idagi yangi yong'inlar eski yaralarni yangiladi. Yaxshi hayot izlab Yevropaga yo'l olgan afg'onlar, suriyalik va iroqliklar Yunon orolida qolib ketishdi. The truth of the matter is the people in the Greek islands welcome. Haqiqat shuki Yunon orollaridagi odamlar qochqinlarni yillar davomida xush qarshilashdi. Ammo oqimlar davom etavergani mahalliy odamlarni ham charchatdi. Olmon hukumatı bosim ostida. Yanada ko'proq muhojirga boshpana berish talab qilinmoqda. Berlin va Frankfurtdagi namoyishchilar boshqalarga ham joy yetadi deyishadi. Vaziyat shuki, odamlar azob-uqubatga qolgandan ko'ra bu yerga kelib yashashi uchun sharoit bor. Biz Frankfurt shahrida, Almaniyaning boshqa yerlarida ham joy bor deyish uchun bu yerga keldik. Biroq oldin muhojirlarga eshik ochgan Angela Merkel bu gal ikkilanyapti. Merkel xonim umid qilishchi, yangi fojia Poland, Hungariya va Chexiyani muhojirlarga boshpana berishga majbur qiladi. 5 yildirki biz aytib kelamiz, bu yer yashashga yaroqli emas deb. Biz nega odamlarga bunday muomala qilamiz? Axir yo'li ko'p-ku. Nega biz insonlarning muammosini hal qilish yo'lini qidirmaymiz? Ularga Yevropaning boshqa bir qismida joy topib berish mumkin-ku. Endi esa muhojirlar muammosining ustiga koronavirus pandemiyasi ham qo'shildi. Iqtisodi mushkul ahvolga tushgan mamlakatlarning ham o'z chegaralarini ochishi va ham koronadan o'zini muhofaza qilishi yanada qiyin bo'ladi. Osiyo xalqlari, jumladan o'zbeklar dasturxonida asosiy yeguliklardan biri birinchining ananaviy turi yo'qolib ketish xavfi ostida. Bunga sabab iqlim o'zgarishi, sun'iy chatishtirilgan navlarning ko'payishidir. Hindistonlik faol asl navlarni kelajak avlod uchun saqlab qolishga urinmoqda. Rice is birinchi osiyoliklarning asosiy yemagi. Mening ismim Debal deb. Mening formum bor va noyob o'simliklarni saqlash faoliman. O'simliklarni o'rganar ekanman, birinchining o'ta noyob va men avvallari tatib ko'rmagan turlari borligini aniqladim. Bu bundan 17 yil avval ro'y berdi. O'shanda men bu noyob turlarni hanuz yetishtirayotgan dehqonlardan birining tuxumlarini to'play boshladim. Hindistonda hozirda sun'iy yo'lda chatishtirilgan va ko'proq hosil beradigan zamonaviy birinch turlari keng yetishtiriladi. Ammo ularning tuxmalarini qayta ekish imkonsiz. Bu sun'iy ravishda chatishtirilgan birinch turning tuxumini olish uchun dehqon har yili shirkatga murojaat qilishlari kerak. Agar birinchi qadami bo'lsa, uni asrlar mobaynida qayta-qayta ekish mumkin. Men ana shu yo'lni rag'batlantirish va dehqonlar aro tuxum almashuvini yaratish uchun hozirda joriy vaziyatga qarshi chiqishni maqsad qildim. Shunday qilib, Varex nomli tuxum zaxirasi tashkil etildi. Dehqonlar bu yerga kelib, birinchi tuxumini o'zaro almashadilar. Hech kimga pul to'lanmaydi. Tuxum olib kelasiz, evaziga boshqa turdagi tuxumni olasiz. Sotha formada birinning 1430 navi yetishtiriladi. Form Orissa viloyatidagi tog' yon bag'rida joylashgan. Dehqonlar iqlim o'zgarishi, yog'ingarchilik yoki qurg'oqchilik kabi holatlarga yuz tutmoqdalar. Bizda qurg'oqchilikka dosh bera oladigan turlar bor. Yarim metr suv ichida o'sadigan 27 turdagi birinchimiz bor. Yana boshqa hasharalar kasalliklarga chidamli yuzlab birinchi turlari bor. Lekin birinchi men uchun atrof muhitni va insonlar ananaviy hayot tarzini himoya qilish yo'llaridan biri. Men bu bilan dehqon jamoalarini mustaqil bo'lishlariga va o'z-o'zlarini ta'minlay olishlariga erishmoqchiman. Mana shu narsa menga uyquga kelayotgan vaqtim baxtiyorlik isini ato etadi. Bugun BBC ga ana shular, kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.